Musofirda yurganlar, sizlar uchun zo'r video. Ishlab topganimga, xudo xohlasa, borib turib zo'r kvartira olaman, zo'r joydan deb niyat qilib yuribsizmi? Mana sizga zo'r joy. Bir-birlaringizga tashlab qo'yinglar videoga like, подписка esdan chiqmasin. Buxoro Citydan uy bo'lsa qalay? Buxoro City majmuasida, to'g'rimi? Uni ustiga o'sha yerda o'zida maktabi bo'lsa, bog'cha bo'lsa, muzey bo'lsa, bozor bo'lsa, shoppinglar bo'lsa qanday? Shunday hovliga chiqqaningizda favvoralar o'ynab tursa, yayrab tursa, mazami, kayf qilib olasizmi? Koshona Residence qurilish kompaniyasi sizga shunaqa imkoniyatni beradi. Bizda qurilishlar boshlangan, o'rtoqlar. 2026-yilni oxirida, xullas, uylarimizni topshirish arafasida turibmiz. Ishlarimiz juda ham tez suratda davom etib boryapti. Sifatga gap yo'q. 12 qavatli bo'ladi, liftlar bo'ladi. 12 metr chuqurlikdan shag'allar to'ldirilib, poydevor qilinib, xullas, sifati ustida mutaxassislar alohida ishlashyapti. Pastdagi telefon raqamiga telefon qiling va Koshona Residence uylaridan biriga ega bo'ling. Narxlari ham arzon. 7 million so'mdan boshlanadi.